Kiramiz, yerdagi xalqimiz uchun tarixiy kun. Prezidentimiz milliy terma jamoamizni o'yinlarini qayerda va kim bilan ko'radilar? Bu juda ham qiziq hammamizga. Hammamizni qiziqtirayotgan savol. Ertaga bitta ko'zimiz televizorda, bitta ko'zimiz soatda Albatta, bo'ladi. hurmatli Ishga prezidentimiz bo'lishi kerak. 40 millionlik xalqimiz singari bu matchni juda ham kutyaptilar. Deyarli har bir bo'layotgan muzokaralarda xorijlik mehmonlar terma jamoamizga omad tilayapti. Hurmatli prezidentimiz ertaga ushbu matchni oilalari davrasida, nevaralari bilan birgalikda ko'radilar va muxlislarimizga sharoit yaratish uchun ushbu matchlar O'zbekiston vaqti bilan sal erta boshlanishini hisobga olgan holda ertaga ish kunini soat 10dan boshlanishini belgilab berdilar davlat tashkilotlarida. Xususiy korxonalar endi ular o'zlarini imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda o'zlari hal qiladilar Zo'r yangilik. soat nechidan, demak, ish kunini boshlashni. Rahmat. Ertaga Sog' bo'ling. ertaga Katta hammamiz rahmat. uchun tarix yoziladi. Iloyim, hammamiz yuzimiz yorug' bo'lsin. Katta Vatan rahmat. jamoasi.